Assalomu alaykum qadrli aziz suhbatdoshim. Baxtsizlikni 5 ta belgisi nima? Hamma joy 5, 5, 5. Bu sizning kundaligingizdagi 5 baholar emas. 5 baho, 5 ta 5 oldim. 5 baho, 5 ta 5 oldim. Qip-qizil bo'ldi, lola qizg'aldoq bo'ldi. Matematika 5, ximiya 5, hammasi 5, ma'naviyat 5, hammasi 5. Hayot esa dabdala. Nima o'sha baxtsizlikning 5 ta belgisi? Kelinglar, bugun baxtsizlikni 5 ta belgisi haqida kelinglar, baxtsizlikni 5 ta belgisini, baxtsiz insonni 5 ta belgisini men sizlarga bugun tushuntirib aytib beraman. Birinchi baxtsizlik belgisi azob uqubatli yashash. Shunchalik azobga kiradiki o'sha inson ertalab azob, abetda azob, kechqurun azob, tunda azob, fikri azob, kayfiyati azob, uyqusi azob. Nevrotikni 5 ta belgisini birinchi belgisi azob bilan yashash. Azob bor emas. U yo'q. Yo'q narsaga azoblanish. Ya'ni pseudo muammo. Kimdirni xarakteri, kimdirni aytgan gapi, qachondir bo'lib o'tgan voqea, qachondir bo'lib o'tgan husumat, qachondir bo'lib o'tgan tuhmat, orqada qolgan qabristonni ichiga kirib kovlanib yashash. Ey qabriston, tur o'rningdan, tur ey qabrda yotgan inson, men bilan gaplash. San mening kechagi kunimsan, lekin hozir men seni eslashim kerak. Ya'ni bu inson azob, uqubatli o'y xayol, yodnomalar, kechada uni o'sha insonni qiynagan insonlar, ana shu bo'lgan voqealar, unga armon, unga kek saqlash, undan xafa bo'lish, uni ichiga kirib o'zini xorlanganligini, zorlanganligini, zo'riqqanligini, oyoq osti bo'lganligini eslab fikrlash. Har eslaganimda yig'lab olaman. Yig'laganimda yana menga kuch keladi. Yaxshi ham unaqa emasman, yaxshi ham chiqib ketdi. A chiqib ketgan bo'lsangiz chiqib keting, nima qilasiz? Eslab bo'lib, yig'lab bo'lib, keyin chiqib ketdim deb o'zingizga motivatsiya berib, yaxshi ham men o'sha insonlarga o'xshamayman. A xo'p, o'xshamasangiz xursand bo'lib o'xshamayman deng, nima qilasiz? Yig'lab, o'sha kunlarni eslab, oxirida qarg'ab ham qo'yish. Ya'ni nevrotik insonning birinchi belgisi pseudo muammo. Hayotida muammo yo'q, ovqat pishiryapti, lekin ovqat pishayotgan payti qiynalyapti. Bu faqat ayollarga tegishli emas, barchaga tegishli. Ya'ni erkaklar ham, ayollar ham agar pseudo muammolar haqida fikrlab, yo'q, sizning hayotingizda yo'q bo'lgan muammoni muammoga aylantirish yo'li bilan yashar ekan, bu insonlarning hayotdagi birinchi ko'rinishi endi yig'lash, ko'z yosh oqishi, ko'z yosh oqishi, yig'lash, ko'z yosh oqishi, ko'z yosh oqishi. Bu insonlarni og'iz uchburchagi pastga tushib ketgan. Ko'zlarida ma'no yo'q, ko'zlarida quvonch yo'q. Bu insonlar endi dunyoga qaraganida, misol uchun bir muammo paydo bo'ldi deylik. Kimdir qayerdir og'rib qoldi. Meni mana shu joyim og'rib qoldi demaydi. Menda rak bormikin? Menda og'ir kasal chiqarmikin? Bu og'riqni oxiri nima? Bolalarimga nima qiladi? Shuncha qilgan xatti-harakatim, shuncha o'ylab topgan mehnat qilgan hurmatim, shuncha hammasi oyoq osti poymon bo'ladi. Endi nima qilaman? Endi ota-onam nima qiladi? Bolalarim nima qiladi? Yoshligim nima qiladi? Hurmatim nima qiladi? Og'rida o'tib ketadi. Yo'q, o'tib ketmaydi bu insonlar uchun. Bu insonlar o'sha ichiga kirib olib, muammoni og'irlashtirib, undan ham og'irlashtirib, keyin qiynalib yashashadi. Xo'p. Undan keyingi holat. Shamolga qarshi kurashib bo'ladimi? Shamolga qarshi kurashib bo'ladimi? Ush. Etadi, deydi, duv etadi, dovul turadi.
Qani skolizni shunday qilib mushlab olib, shamolga qarshi kurashing. A shamol qanday keladi, u qanday o'tib ketadi. Lekin bu insonlar shamolga qarshi kurashishadi. Ya'ni nevrotik muammolarni o'ylab topib, uni noto'g'ri talqin qilib, noto'g'ri odamlar bilan, noto'g'ri yo'l bilan hal qilishni boshlaydi. Masalan, noto'g'ri odamlar va noto'g'ri yo'l degani sizga o'sha odamlarga foydasi bo'lmagan insonlar bilan o'sha bo'lgan voqeani aytib beraveradi, qo'shnisini chaqiradi, bilasan, men hayotim shunaqa bo'ldi, og'irlashib ketdi, bu qiyinlashib. Og'riqni qo'shniga aytish shart emas. Sizning hayotingizda bo'lib o'tgan aytaylik, o'sha sizga xiyonatni, sizga bo'lgan husumatni qo'shniga aytib o'tish shart emas. Undan yechim topish kerak. Xiyonat qilgan odam xiyonat qilaveradi yoki to'xtaydi. Lekin siz yaxshi yashashingiz kerak, siz yaxshi yashamaysiz. U xiyonat qildi, qo'shniga, onaga, otaga, akaga, ukaga, bolaga aytadi, farzandiga aytadi, "Men shundoq bo'ldi" deydi. Og'rig'ini, ahvolini bolasiga aytadi. "Bolam, men senga vasiyat qilaman. O'lib qolishim mumkin. Chunki hayotimda mana shu og'riq keldi. Men kechasi bilan sen qolib ketasan" deb. Bolaga nima qilasiz aytib? Doktorga boring. Doktor kasal yo'q dedi. Endi doktorga, boshqa doktorga aytadi. U kasal deb bermadi. Menda haqiqatdan og'riq bor. Yo'q, kasal sizda. Qaysi vrach yo'q, senda kasallik yo'q desa dushman. Menda bor-ku og'riq. Ne top bermayapsizlar dedi. Ya'niki shamol bilan yo'q narsa bilan kurashadi. Xo'p, o'ylaveradi. Yechimga qadam qo'ymaydi. O'ylaveradi, azoblanaveradi, shamol bilan kurashaveradi, lekin yo'lga qadam qo'ymaydi, maqsadga qadam qo'ymaydi. Nevrotik o'ziga g'amxo'rlik qilishni bilmaydi. O'zini aytadi, xalqda sevishni bilmaydi. Nevrotik o'zini ojiz ko'rsatish bilan yashaydi. Nevrotik o'zini og'irligini kimlargadir aytib berish orqali yengillashadi. Men shunaqaman, men ojizman. Meni miyam ishlamaydigan bo'lib qolgan, xotiram pasayib ketgan, o'zim uxlamaydigan bo'lib qolganman. Erim buni tushunmaydi, onam buni tushunmaydi. Men bular qiynavordim. Men bular menga pul sarf qilib charchab ketishdi. Bolalarim mendan charchab ketdi. O'zim charchab. Nima qilsam chiqaman degan gapdan darak yo'q. Xo'p. Muammoni xalos bo'lishni kimlardandir qidiradi. Psixologga telefon qilib, "Ma'lummi, men bilan gaplashishdan oldin turmush o'rtog'im bilan gaplashsiz. Qanaqa mas bilan turmush o'rtog'ingiz bilan gaplashaman, nima deyman?" Ayting. Ayolingizni tushun. Unga hozir og'ir deb ayting. Nima og'ir? Doktor tekshirdi, kasalingiz yo'q ekan. Dasturxoningiz to'la ekan. Bir yaqinlaringizda bir azobli voqea yo'q ekan. Nimani og'ir deb ayting. Siz doktor, siz ham tushunmadingiz men deysiz. Xo'p. Meni ota-onamga ayting. Men to'g'ri tushunsin, men tushunmayapti. Men haqiqatdan ahvolim og'ir. O'zing atalab qilasan deydi. Xo'p, atalab qilmaysiz, bilaman. Lekin siz ham to'g'ri tushuningki, siz nevrotik baxtsizligini ichidasiz, ya'ni yo'q narsa bilan kurashyapsiz, maqsad qo'yib, maqsadga qadam qo'yishni o'rniga kuchingizni yo'q narsa bilan kurashishga sarflayapsiz. Xo'p. Uchinchi, u inson chegaralarini himoya qiladiki azob uqubat bilan. Atrofidagilarni uni hayotiga real toza havo olib kirishiga qo'ymaydi. Atrofdagilar real gaplarni gapirib, toza musaffo havo olib kirishganida o'sha insonlarni
tushunmaganga, dushmanga, yomonlik qilayotganga o'xshab tuyulishadi. Mani qaynanam meni yomon ko'radi, meni ayb qidiradi, uying toza emas deydi, bilmaydiki qila olmayman, bilmaydiki bugun kechasi uxlamadim. Xo'p, bu haqiqiy muammoni ko'rishni istamaydi. Undan qochib pseudo muammoga kuchini ketkizadi. Buning ortida atrofdagilar bilan konflikt paydo bo'ladi. Nevrotik odamni uchinchi baxtsizligi atrofdagilar bilan dushmanlashib yashash. Atrofdagilar bu nevrotik baxtsiz odamni baxtsizlik yuqmasligi uchun qandaydir yo'llarga kirib ketishadi. Masalan, farzand uydan qochib ketadi. Qo'shnikiga borib dars qilishni boshlaydi, maktabdan kech kelishni boshlaydi. Turmush o'rtog'i ishdan kech kelishni boshlaydi. Qaynona tez-tez qatlarga tur ketib qolishni boshlaydi yoki qaynonada nevrotik baxtsizlik bo'lsa, kelin bir joylarga ko'p qolib ketishni boshlaydi. Va endi o'sha baxtsiz inson atrofdagilarni dushman, o'zini tashlandiq, o'zini yolg'iz sezishni boshlaydi. Kiyimni eng nosifatliligini bir o'ziga qaramaganini menda ishtiyoq yo'q, menga dunyoga qiziqish yo'q, hamma narsadan ko'nib qolib ketdi deyishni boshlaydi va bu nevrotikni endi depressiyaga kirish pallasi. Xo'p, keyingi 4-chi muammo bu insonlar juda ham egotsentrik bo'lishadi. O'zini qurbon qilgan, o'zini qurbon bo'lgan, vaziyatni qurboni bo'lgan jahldor insonlarni atrofida yashagan yoki qiynalib biron narsaga erishishga intilib qo'llab-quvvatlash ko'rmagan degan holatlarda mana shu insonlar endi bilasan shu bo'lishadi. Yo, 35 ga kirsang ham institutga kir. Ha, 35 ga kirsang ham bor imkoniyatdan foydalanib nimagadir intil, o'zing institutingda ishla. Ya'ni nevrotik holat, baxtsizlik insonni shaxsiyat muammosidir. Shaxsiyat muammosini ortida shu insonning ichida katta kuch bor. Uni hayotga tatbiq qilish kerak. 10 litr benzinni ishlatish kerak, yoqish kerak, bir narsaga erishish kerak, maqsad qo'yish kerak, mashina yurish kerak. Endi yurmagan mashina zavod qilingan holda gazni bosib, lekin yurmasa chi men bitta mashinani qiyos qilib ko'ring, mashina bitta joyda turibdi, zavod qilingan. Hadib tormoz gaz bosilyapti, lekin yurmayapti, ruchnikda turibdi. Nima bo'ladi? Xuddi shunaqa. Nevrotik xuddi shunaqa. Ya'ni maqsad qo'ymagan bir joyga bormaydi, lekin benzinni yo'q qilish kerak. O'sha benzinni o'zini-o'zi kuydirish, o'zini-o'zi yondirish. Davolab qaraganingizda, o'sha inson o'zidan boshqa dunyoni ko'rmayapti. U xudbin, xudbin va xolanki o'zini qurbon bo'lgan qilib ko'rsatadi. Xo'p, boshqalarni manfaatlarini ko'rmaydi. Ularni ham manfaati borligini, ular yaxshi yashashga loyiqligini ko'rmaydi. Faqat o'zining ahvol og'irligi bilan ko'rsatib yashaydi. Endi dunyoni shafqatsiz deb biladigan inson aslida hammaga rahim qilishni boshlaydi. O'zim yomonman, lekin hamma oxirgi pulimni birovlarga beraman. O'zimning ahvolim yomon bo'lsa ham men ularni o'ylayman. Ular meni o'ylamaydi. Shafqatsiz bir doirani ichiga kirib qolgandek yashadi. Qandaylik, qanchalik uzoqlashsa, shunchalik o'sha insonlarni, ya'ni qanchalik bu o'zini xudbinligiga, o'zidan boshqa dunyoni ko'ra olmaslikka, o'zini o'sha qoramt
qoramtir achkisi bilan, qoramtir ko'zi bilan dunyodan u yomon, bu yomon, u ham yomon, voy balnisa to'la, voy men bugun balnisaga boraman degan kunim yomg'ir yog'vordi, kelib istimaladim. Voh qo'sa hamma gapida bir yomonlik topib olgan inson endi boshqalarni yaxshi hayotda qanday yashayotganligini miyasi bir sintez qila olmaydi. Xo'p. Endi bu insonni nima qilsak bo'ladi? Bu insonni nima qilsak bo'ladi? Qanaq qilib mana shu qanaq qilib mana shu ko'zidan yosh oqqan, ko'zidan yosh oqqan, yig'lagan insonni xursand qilishimiz mumkin? Qanaq qilib? Juda ko'pchilikning xatosi mana shu insonga sun'iy xursandchilikni yopishtirib qo'yishmoqchi bo'lishadi. Sun'iy xursandchilikni yopishtirib qo'yishmoqchi bo'lishadi. Sun'iy dunyoga xursand bo'lib qarashni yopishtirib qo'yishmoqchi bo'lishadi. Unga tug'ilgan kun qilib berishadi, unga kiyimlar olib berishadi, unga bir dunyoning yaxshi joylariga borish taklif qilishadi, farzandlarini o'qishini. Mana meni farzandim yaxshi 5 baho olib keldi, lekin meni ko'nglimga sig'mayapti. Ahvolim yomon. Ya'ni siz hech qanaqa qilib mana shu xursand bo'lib turgan lablarni, xursand bo'lib turgan ko'zlarni kesib olib, xafa bo'lib turgan odamning yuziga yopishib qo'ya olmaysiz. Chunki bu insonni ichida, qalbida, yuragida, miyasida o'ylayotgan fikrda muammo. Ya'ni fikrlash tizimi. Fikrlarni yaxshi fikrlarga o'zgartira olish tizimi. Fikrlashni siz aytganda negativ fikrlashdan xulosa qilib, men qanday fikrladim deb o'zgiga tashqaridan baho berib, baxtli insonga aylanish tizimini o'sha inson o'zi paydo qilishi kerak. Siz bitta yordam berish yo'lingiz bor. Men sizga 5 bahoni taklif qilaman. Sizni bitta yaxshi yashash o'sha siz yaqiningizga yaxshilikni tilash, yaxshilikni ulashdi bitta yagona yo'li bor. Siz yaxshi yashang, o'sha inson o'rganadi. O'rganmasligi mumkin, mumkin. Shunday qotib qolishi mumkin, mumkin. Ammo siz yaxshi yashashda davom etishingiz kerak. Hurmatli baxtsiz insonning yaqinlar, baxtsiz inson deb aytmadim. Baxtsiz insonning yaqinlar. Siz yaxshi yashang. Nimaga men baxtsiz insonga siz yaxshi yashang deb aytmadim? Chunki men aytgan befoyda. Shu inson o'zi xulosa qilishi kerak. Men baxtsiz yashayapmanmi deb. Siz baxtli yashayapsizmi? Agar baxtli yashayotgan bo'lsangiz, sizning atrofingizda baxtsiz yashayotgan bitta inson bo'lsa, baxtli bo'lish uchun yagona bitta yo'li bor. Chirmashib chiqishga bitta o'zini qo'li bor. Siz uni arqon bilan tortib olamiz. Toza nafas olishga uni bitta imkoniyati bor. O'sha g'am nafasidan nafas olayotgan burnini, og'zini yaxshi tarafiga o'zi bura olish kerak. Fikrlarini o'zi bura olish kerak. Agar bunday bo'lmasa, nima bo'lishi mumkin? Nevroz, baxtsizlik 5ta simptomi yana ko'payib, shu inson qamrab olishi mumkin. Bu esa qandli diabet, bu esa jahldorlik, bu esa yana boshqa shamollash va organizmni qarish diagnozlar. Oilangizga xursandchilik tilar ekanman. Bizning baxtni topish yo'li kurslarimizga. Masalan, o'zingizga ishon kursi, maqsad qo'yish kursi, baxt yo'llarini etapma-etap, bosqichma-bosqich paydo bo'lish kurslariga, onlayn kurslarga taklif qilamiz. Bu kurslarimiz siz azizlarimga tayyor. Bizga murojaat qiling. 95lik 166
26-62 rakamiga telegramdan yozing. Doktor zebrinson.uz saytiga a'zo bo'ling va shu saytdagi barcha kurslarimizni ko'zdan kechiring. Bizga murojaat qiling.